mening boyligimsan, mening malikam. O'zi qolib g'amim birla kuyingan. Sultonim deb erkalanib suyungan, jannatda ham bermayman deb qizg'ongan. Mening boyligimsan, mening malikam. Yoningda tursam hamki hech to'ymaysan. Sultonim deb ibodatga chorlaysan. Men uchun azizsan, o'zing bilmaysan. Mening boyligimsan, mening malikam. Rashqlar qilib gulim, to'ymaysan hech. Erta kelsam ham deya verasan kech. Kel, shubha gumonlarni barini kech. Mening boyligimsan, mening malikam. Talpinaman senga, shoshaman doim. Juftimni o'zing asra Xudoyim. Tahajjudda tilab olgan Humayroyim. Mening boyligimsan, mening malikam. Chorlaydi Qur'on o'qigan ovozing. Sog'intirar qilar ishvayu nozing. Omonatim qoriyam yagonam o'zing. Mening boyligimsan, mening malikam. Hijobda zinatlarin to'sgan gulim. Taqvoda ham mendan ziyod o'zgan gulim. Maftunkorim hofiza qoriyam o'zim. Mening boyligimsan, mening malikam. Ko'z tegmasin bariga aytib shukr. Qilgan niyatimga yetkazdi axir. Arazlama ba'zda qilsam qahr. Mening boyligimsan, mening malikam. Mening boyligimsan, mening malikam. Mening boyligimsan, mening malikam. Mening malikam. Kamoliddin Hamidulloh.